Hozir. Assalomu alaykum, keling. Qo'shni, yaxshimisiz? Rahmat. Turmush o'rtog'ingiz uydamidi? Tinchlikmi? Qo'shni, o'g'lim ahvoli og'irlashib, kasalxonaga olib borgandim. Ichagida muammo bor ekan, zudlik bilan operatsiya qildirish kerak ekan. Shunga 15 million pul kerak edi. Bilasiz, erim vafot etgan, boshimda hech kimim yo'q, aka ukam na, dadam na, otam, onam. Keyin novvoyxonada oddiy ishchi bo'lib ishlayman. Iltimos, qaytaraman, qo'shni, qaytaraman qarzga, iltimos, qo'shni. Opajon, shu paytgacha er xotin qo'limizdan kelgancha sizga yordam berib kelyapmiz. Endi bizni ham uyimiz, bola chaqamiz bor, to'g'ri tushuning. Bo'lganda jon deb yordam berardim sizga. Bolangizga Alloh shifo bersin. Qo'shni, iltimos. Jon opa, bizani ham to'g'ri tushuning. Agar Bolam uchun bo'lganda yordam jonim bilan bering, qo'shni, berardim. iltimos. Bolam uchun qaytaraman, kuni tun bo'lsa ham ishlab qaytaraman, qo'shni, iltimos. Hozir. Oling. Oling. Oling deyapman. Tezroq boring. Tezroq bolangizni operatsiya qildiring. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oling, oling. Alloh shifo bersin bolangizga. Rahmat. Oling. Rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qaytaraman, qo'shni, rahmat. Dadasi, bu nima qilganingiz? Har safar ehsonga ajratilgan pulda hamma oilaga yordam qilib kelamiz. Bu ayolga qanchadan qancha yordam qilganmiz. U puldan tashqari farzandlarimizga yig'ayotgan pulni ham berib yuboryapsiz shu ayolga. Tugab boryapti. Xavotir olma, onasi. Umrimiz ham tugab boryapti. Ikki dunyo odamlari, ikki uyning egasisiz. Qaysi dunyo kerak sizga, qaysi uyni bezatyapsiz? Qurib qasr qavat qavat, ko'ngil istagingiz jannat. Biri arzon, biri qimmat, qaysi uyni bezatyapsiz? Qaysi uyni bezatyapsiz?